Butun umri davomida islomdan boshqa dinga mansub bo'lib yashab o'tganlar son mingta. Islom dini haq din, oxirat dini ekanligini bilmay o'lib ketganlar ham ko'p. Shu kabi insonlarga qiyomatda qanday hukm chiqariladi? Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, islom da'vati yetmagan, islomdan bexabar qolgan kishilar ahli fitrat bo'ladilar. Ahli fitrat degani bir payg'ambardan keyingi davrda hali yangi bir payg'ambar kelmay turib bexabar qolgan kishilarni aytiladi. Ana shunday kishilarga qiyomatda hech qanday hisob kitob bo'lmaydi. Chunki ularga da'vat yetmagan. Da'vat yetmagandan keyin, xabarni bilmagandan keyin o'z-o'zidan topib unga yurish, demak islomga yurish talab qilinmaydi. Xabarsiz ketdimi? Mutlaqo demak, islom to'g'risida hech narsa bilmay ketdimi, u ahli fitratdan bo'ladi. Qiyomat kunida uni nimaga islomga kirmading, nimaga Qur'onni o'qimading degan ma'nolarda savol so'roqqa tutilmaydi, chunki ular mutlaqo bu narsalarni eshitmagan. Bularni qiyomatdagi demak holat to'g'risida ulamolarning har xil fikrlari bor. Shulardan bittasi so'roq savol qilinmaydi. Azob yoki mukofot ham berilmaydi bularga, shunday tuproqqa aylanib qorishib ketadilar degan ma'no ham bor.